Aka toy, sir olmasa urunib ketibsiz-ku. Qanchadan beri kutyapsiz? Aka, ichimda dardlarim sizga qo'shiq bersam nima deysiz? Eshitib qo'yaylik, aka toy bo'lmasa, menda o'tirib turaman, ayting. Signalni ovozi kelyapti. Do'stlarim mashina minyapti. Signalni ovozi kelyapti. Umidim tobora so'lyapti. Dod solib yig'lagim kelyapti. Jimning yo'lidan qaytyapman. Haliyam mashinam kutyapman. Umidim tobora o'lyapti. Jimning yo'lidan qaytyapman. Men hamon mashinam kutyapman. Kutyapman, kutyapman, kutyapman. Men hamon jentram kutyapman. Kutyapman, kutyapman, kutyapman. 9 oydan beri kutyapman. Akatoy, dard ishgalu. İçimde meni ham gaplarim bor. Bitta aytsa nima deysiz? Ayting aka, bemalol. Ashaqda o'ynab turing. Sen chiqsang to'ldiray kamingni. Ne qilay abessiz to'rimizni. Sen chiqsang topolmay radioying. Ne qilay diskasiz baloning. Jimga bir siltab qo'limni. O'tyapman, 30 dan o'tyapman. Men hamon mashinam kutyapman. Jimga bir siltab qo'limni. Oshyapman, 30 dan oshyapman. Har yili narxingda yoshyapman. Kutyapman, kutyapman, kutyapman. Men hamon jentram kutyapman. Kutyapman. Kutyapman, kutyapman. 9 oydan beri kutyapman. Sizlarni dardinglar hech narsa emas. Hamma dard menda, bir eshitinglarchi. Akaja ovozam tushlikka o'xshamayapti. Aytingchi, eshitaylikchi. Hadi o'tirib turaman. Mana oq qoralar sochimga. Bir kuni kelarsan qoshimga. Vaqt kelar mashina sotolmay. Yurasan kelintlar topolmay. Zor yig'lab kelarsan qoshimga. Oxirgi so'zimni aytyapman. Variantga mashina olyapman. Zor yig'lab kelarsan qoshimga. Oxirgi so'zimni aytyapman. Variantga mashina olyapman. Mashina gaplarda aka. Oma aka toy. Bir minut. Akalar, mo qo'shi hazil. Oma mo akaga rahmim kelib ketdi. Turishini ko'ringlar, tuyap ichinni yopib. Jentrani beriveringlar. O'zim mikrofon qo'ydirib beraman aka toy. Mo'no olib qo'ying aka. Oma lyuk yo'q. Chunniza? Mayli, roziman. Diski o'zingizda. Mayli. Baxtli yopib yoraman. Kuzib bersin, terib olaman aka o'zim. Aka toyni ko'rsam, tiko esimga tushib ketyapti. Gaplashamiz.